Kur'an'da fazilete etirildi. Aytadılar ki bolasını qori olim qilganga qiyomatda ulug'lik tojisi kiyiziladi. U ulug'lik tojı kiyizilganda Qur'onda mukofotida bu quyoshda nuri o'chib qolar ekan, tojidan chiqayotgan nurga. Shitta qisqa qilib aytadi. Bolasini qori va olim qilganga shu bo'lsa, qori bilan olimni o'ziga nima berilarkin deydi. Asal qilyapsan. Ilohim, mana qori akamiz, bu gapimiz og'ir botmaydi. Ko'zlari ojiz bilasizlar. Ko'zlari ojiz. Shu orqada turib iqtido qilib aytaman nima bo'lsin. Birovlarga emas, o'zimga. Sizga qo'pol tuyularim. Ko'zing ochiq bo'lmay o'lsin deydi. Tutta surada u Qonondik qaysi yuz bilan boramiz biz.